Bizlardan so'ramay oldi. Va bizlar shuni ortidan kun ko'rib o'tiribmiz, bola chaqa boqib o'tiribmiz. Shuni ortidan mol hol bizga qatdan botadi bu. Ichajonsizlar. Ekib qo'ydi hammada. Yo'lni boshini ochib kecham. Yo'lni boshına chiqasan. Arayandan uzun bog' bor, hammani ko'ring. Gilas, chiya, груша. Yana aytaman, Qo'shko'pir bozorini, Xorazm bozorini uzum bilan ham ta'minlaydi bular. Kerak bo'ladigan bo'lsa, eksport qilish ham imkoniyati bordan bu yerda. Prezidentimiz ham behuda aytib turgan yo'q, odamlarni ish bilan ta'minlaymiz, korxonalar tashkil etamiz, idoralar tashkil etamiz, odamlar bizlardan rozi bo'lsin deb turibdi. Shuning uchun men o'ylayman, yana aytaman, hokimlarimiz bir to'g'ri xulosa, to'g'ri qaror qabul qiladi bu to'g'rida. Lekin kimidir yig'latib millati bu yerda olsa, hech kim rozi bo'lmaydi bu narsaga. 12 marta auksionga chiqish 2004-yilda o'zi 1 200 000 so'm olingan. Ya'ni bu yerlar boshidan chiqqan vaqt mevasi bilan ava kolxozga qarashli vaqti chiqqan, chiqqandan keyin biza 1 200 000 so'm 2004-yilda auksionda o'tib olganmiz 49 yil. Hali 49 yilni bir o'tgan bo'lsa 20 yil o'tgandi. 20 yil o'tgan bo'lishina qaramin bizlar hech ogohlantirishsiz, hech narsasiz yana auksionga chiqib turibdi. Bir fermer o'tdi dedilar, undan yana lekin bizdan hech kim ruxsat olinmagan. Hozir ham pechatlarimiz bor, shtamplarimiz bor, u firma, nalar korxonalar umuman tugatilmagan. Hozir ham dokument yurib turibdi. Borsangiz kredit ham beramiz dedilar. Mana shu Yo'ldashboyning bog'lari bo'lgan. 2 gektar bog' bu. Qizil olma, chiya, gilos, hamma narsasi bor dehqon bular. Sanat shu seni bolalardan maktab ko'pmiz ya. O'zim shug'ullanaman shu bolalar bilan. Bol bilan ham shug'ullanadi. Rivojlantirib botaman bu bolalarimdan ko'paytirib. Tiyindan foydalanganlar aynan mol boqib o'tiribmiz yana tiyindan. Bizlarda shu foydamiz shu mol boqib qolganini bu qolgan mahsulotlarimizni chiqarib ichki bozorda bu yerda sotamiz. Налог larimizni to'lash uchun deganmiz. Samarqanddan kelib shunday olmalarni Bayam meva berib boshladi. Bularni Chalishdan kelib nalayamiz. Urganch Chalishdan, питомник dan. Bizlarni katta fermerimiz G'ani degan odam bizlardan hech qanday so'ramasdan yerni tashlash to'g'risida tuman hokimine bildirish xati bergan. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz ayni damda 2 aprel 2025-yil, ya'ni yana biz Qo'shko'pir tumanida fuqarolarning murojaati bilan tashrif buyurdik. Hozirgi holatni o'zingiz video murojaatni ko'rasiz. Aynan bu murojaatimiz shaxsan viloyatimizning prokurori Murodxon Musaxanovichga yo'llanadi va marhamat, fuqarolarimizni murojaatini tinglang va xulosa chiqarish esa o'zingizga havola qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Shu murojaatingizni bemalol yetkazavering, aytavering. Nov masala, nov qiynab turibdi sizni. Bizlarda shu 2004-yilda shu bog'ni ota bobomiz shu yerda olgan. Shundan beri biz qarab yotibmiz bu yerni. Shuni üstüne meva ekdik, taqiradi bu yerlar kolxoz vaqtida. Undan keyin 2016-yilda o'zimizni 1 gektarda odamimizga chiqarib berdilar. Auksiondan keyin 3 gektarga chiqardilar. Ondan 15 gektarga qo'shdilar 19-yilda. Keyin shundan beri har kim o'zini налог ini to'lab yotiradi. Pillasi bo'lsa pillasini, suvuna bo'lsa suvuna chiqarib beramiz pulni. Naqd pul olib ketadilar. Endi hozir 2025-yilda kelib turib auksionga chiqib ketdi bu bog'lar. Nima sababdan auksionga qo'yilgan? Bizning xabarimiz yo'q. Taqir yer deb auksionga chiqarib turibdi. Biz odamlardan eshitdik, keyin hokimiyatga borsak, taqir yer deb chiqarib beribdilar. Bizlar shuni qo'limizdan tortib olsak bo'lib turibdilar bu yerlarni. Fermer ogohlantirdimi auksionga Yo'q, qo'yganligi yo'q, yo'q. to'g'risida? Ogohlantirmadi. Hozir umuman bizga murojaat qilgan fuqarolarning soni 8 dan ziyodroq. 8 dan ziyod. Lekin necha gektar yer maydon, bemalol shuni hurmatli kuzatuvchilar yurib suhbat qilib borsak, holatni mana shu daraxtlarni ham, o'z mevali daraxtlarni ko'ringlar. Necha div bor bu yerda. Nov muammo qiynab turibdi. Birgalikda eshitamiz. Olma 1000dan ziyod deb olma, uzum bor bu yerda. Grusha bor, grushalar eng yaxshi sifatli, yaxshi vajadan ekkanmiz bu yerlara. Tanaffulimiz bor eng zo'r. Shaftolimiz bor. Ina shu narsalar shuncha yillik daraxtlar bo'la turib ham fermer sizlarni demak ogohlantirish Yo'q, bermagan. Ogohlantirmadi hokimiyatda. Bizlarni sotdan ham ogohlantirmadi. Bizlar shunga Hozir auksionga chiqargan, yutib olganmi birov bu yerni? Auksionga 3 kontrat chiqaribdilar bu yerni. Hokimiyat 3 kontrat bo'lgan. Bizda xabarimiz yo'q. Ava. Bu yerda mesni hammasi bilan bu yerni yo'ldoshlarni birayotganlar. Meniki bu yerda 2 gektar, bunda 1 gektar, 3 gektarni birayotganlar. Bu yoqda 3 gektarni 4 30ni 1 gektar etib chiqardilar. Keyin biz auksionga qatnashdik deb borib edik. Уже qatnasholmay qoldik biza. 5 minut qolganda отказ etdi. Yo'ldoshboy bilan Dilmurod akanikini o'yin boshlanib ketdi, отказ etolmadik deb уже o'ynadilar. Bir boshqa mashina pulishlarmi, bog' kerakmaydi, ishlamaydi odamlar utib oldilar 514 millionlar. Hozir aytib turibsizlar, mingdan ziyod, bir nani o'zida mingdan ziyod mevali daraxt bor ekan. Bu daraxtlarni taqdiri nechik bo'ladi ekan endi? Bu taqdirini bilmadim ben. Yani shu yerda shunchalik ustunda etganmiz, narayan xarajat etganmiz biza. Biza bu yerni yerini teyini sotib olgan bilan ustini axir bizga hech kim bermadi. Qaytib bermadi. O'zimiz kissamizdan sotib olib ekkanmiz bularni. Bir tip yuzingiz hozir avatar uzum 120 ming so'm turadi. Bir qalamchasi 5 yilda kala bo'ladi u. Ko'raylik qani. Uzum bog'im meni. Kamida 600-700 million so'mlik rasxod etib ko'pmiz biza bu yerda. Yana halang odam kelib hisob yerni. Chiqarsin yana bahosini. Demak, hozir Shunday mulklarimiz. Demak, hozir sizlarning muammoli masalangiz aynan shu murojaat. Yana shunday bog'ini yana taqdir deb auksionga chiqarib bo'lamaylar, o'zingiz ham ko'ringlar yana. 2 oy bo'ldi, baholat dedilar, baholatamiz. Yana qaramik desa, yana uzumlar mitib ketdi. Uni ochmasang, uni gunohini qolasan uni. Shunchalik 8 xo'jalikda endi bularda har qaysida 7-8 odamdan bu odam 70-80 odam ish bilan ro'zgari shundan o'shib o'tiribdi hammasini. Yana ko'rib turibsizlar. Shu auksionga chiqqan holatni bilgandan keyin qayergadir murojaat etdingizlarmi? Shu biz hokimiyatga bordik, yangi optimallashtirilgan fermer dedi, hech mulkim yo'q meni deb dedi, notariusda o'tirib topshirib bergan dedi. Shunchalik ustundagi mulkni buni tekshiradigan odam yo'qmi ekan, bormi mulki yo'qmi deb. Yana ko'rib turibsiz, ana bu yerda mechitni davaraki 900 metr yaqini silikat g'ish bilan o'ralgan. Uni o'zi paloncha 2 metrdan hisoblab ko'raveringlar. Shunchalik ichini bog'i, odamlarning mevalari shunchalik. Uni qiziqman, men narsam yo'q, hech narsam yo'q deb topshirsa, shunday deb to'g'ri auksion, alam 2 lot auksiondan to'xtatilib qoldi, 1 lot chiqib ketdi auksionga. 514 million kimligini bilib netadigan bo'lsak, u yerda mashina sotadigan bolalar ekan. Ammo bu dehqonchilik qiladigan odamlar emas. Endi so'nglik bilan quruq qoldi, bernatdi deb boshqa amal etchakmilar, uy sochakmilar, bozor etchakmilar, xudo biladi. Tem bo'lib bu yil ama Azzamaqshari endi bo'lgan yil ekan. Shu Azzamaqshari mechiti bor, shuni davaraki hozir mulkingni olib chiq deb turibdi ekan bizlar. Zaborlarni yiqib oladigan bo'lsak, hamma yer ochilib qoladi. Mechit bir qo'shara ko'rsam men natmin qoladi. Mechitni davaragini 2 metr paxsa bilan o'ralgan silikat g'ish bilan. Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm xalqi, O'zbekiston Respublikasining fuqarolari. Mana bizlar bir necha bir 10-15 yildan beri mana shu dehqonchilik bilan shug'ullanib, xalqimizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni yetishtirib berib kelayotirmiz. O'rik bo'ladimi, olcha bo'ladimi, pomidor bo'ladimi yoki bo'lmasa meva sabzavotlar bo'ladimi? Ana endi shu vaqtda biz shu mahsulotlarni yetishtirib keldik. Endi bizlarni katta fermerimiz G'ani degan odam bizlardan hech qanday so'ramasdan yerni tashlash to'g'risida tuman hokimine bildirish xati bergan. Lekin biza bundan xabarimiz yo'q. Yine vaqt o'tib, 3 oy o'tib biza bildikki, bizlarni yer maydonlarimiz auksion savdolarına chiqish to'g'risidagi ma'lumotni bilib qoldik. 3 oy o'tgandan keyin bizlarni hech kim ogohlantirmadi bu to'g'rida. Agar ogohlantirganda biza shu narsani ertaroq oldini olgan bo'lar edik. Men shu mutasaddi rahbarlardan, tumanimiz hokimidan, viloyat hokimidan shu narsani iltimos qilamanki, mana shu yerda bir 8 ta oila oilasini boqib, davlatimizni topshirgan topshiriqini bajarib, nima ek desa shuni ekib, yetishtirib berib kelayotirmiz. Shuning uchun iloji boricha shu yerni o'zlarimizda qoldirishdi. Mana shu dehqonlarni peshona teri kimgadir o'tib ketmasin. Bu yillar davomida qilingan mehnat bu. Bu bir yilda kala bo'ladigan narsa emas bu. 2 yilda kala bo'ladigan narsa emas bu. Yillar davomida mana ko'rib turibsizlar, odam ko'rsa havas qiladigan arzigulik narsalar bor bu yerda. Turli xil mevalar bor. Shuning uchun yana iltimos qilamizki, mana shu yerlar har biri o'zini egasida qolsin. Lekin to'lanadigan soliqlarini, boshqa majburiyatlarni albatta biza bajaramiz. Bajarib kelatirmiz. Iltimos lekin, iltimos. Yana hozir bozorda yo'q grushalarimiz bor. Kivi degan grushani yana birinchi Turkiyadan oldirib qo'yibmiz. Yana meva berib boshladi shular. Yo'q hali shunday mevalar bozorda chiqmagan hali. Yana biz ekkab yaratib turibmiz shularni yana. Kisamizda tutib turibmiz shuni. Axir unday bo'lmaydi-da, he? Yana kivi 3 qatorda. Shu hammasini rasxodi kisamizdan shuni. Davlatdan Ena yo'q, davlatdan hammamiz shu kisamizda. Ena bunda bir tibik. Уже meva berdi ena. 2 yildan beri meva berib boshladi. Shu qatoridan kivi yetib boshladik ena. Bu gullaydi hamda. Ajoyib bo'lib gullaydi, chiroyli meva beradi. Mana shunday. Ena yo'q vaziyatda netib boshladik, ijara etib boshladik biz ena. Chiqarib bozorda. Haqiqatan bir nima deymiz, yer bilan tillashadigan, bir narsani tushunadigan, bir yer to'g'risida ma'lumotga ega bo'lgan odamlarni xarid qilgani ma'qul buni. Misol uchun puli bor odam auksionda qatnashib sotib olaveradigan bo'lsa, bu davlatimiz uchun ham, hukumatimiz uchun ham, xalqimiz uchun ham zarar bu. Shuning uchun yana bir marta aytaman, iltimos qilamiz, buni bir qator ko'rib chiqsinlar. Ena bu uzum bog'ini tushiring endi, uzum bog'ini tushiring bularni. Уже 7-8 yili bu. Eng zo'r vaqti bu meva beradigan. 5 yil mana ko'rib mehnat etasan bu yerda 5 yil qarab meva berish uchun. Endi shunday yerda berib bo'laman buni. Topshirib. O'shanda meva berib boshlagandan keyin 5 yil qarab, ena o'sha olmamizni 15 yildan beri asraymiz. 3 yulduz olma bo'lg'ana ena dorilaymiz, kurti yo'q. Yerida gap topalar, hamma yer eklangan. Ena toza yuzumdan chiqaryapmiz ena. Avatar ham bor buni ichida. Hozir reklama bo'lib yotgan. Reklama endi aytib berdilar. Avatar degan uzum gigant deb ot chiqarib berdilar kishmish uzumni. U avvaldan bor u uzum bizada. Ha, bu qalamchalar bu. Bu qalamcha bular yetishtirib beramiz shuni xalqqa. Ayana gashrak akildi ena. Ayollar ena yo'rinja te. Ertapishar shaptalina qatorina. Chiyamiz ham bor, gilosimiz ham bor. Yana taqir yer deb chiqarganlardan auksionga axir. Bir kelib tekshirsinlar. 5 yulduz olmalar. 5 yulduz olmamiz ham bor. O'zingiz qaranglar, shunday bog'da auksionga chiqarib bo'laman buni. Egasi yo'q deb yana auksionga chiqarganlar, taqir deb. Yine şu Yoldaşvay'ın bağları bu aynen. 2 gektar bağ bu. Kızıl alma, çiye, gilas, hemme narsasi bor dehqon bular. Bunda yine bol yetishiklar, bol arılar. Uch netish uchun, changlatish uchun, Changlatish uchun yana bolalardan akkab ko'pmiz yana. O'zim shug'ullanaman shu bolalar bilan. Bol bilan ham shug'ullanadi. Rivojlantirib botaman bu bola bolalarimdan ko'paytirib. Tiyindan foydalanganlar yana mol boqib o'tiribmiz yana tiyindan. Bizada shu foydamiz shu mol boqib qolganini endi bu qolgan mahsulotlarimizni chiqarib ichki bozorda bu yerda sotamiz. Налог larimiz to'lash uchun har yili налог ini, suvini hammasini to'lab o'tiribmiz. Pilla chiqdi dedi, pillasini ham to'lab o'tiribmiz dalishi. Hamma birgalikda to'lab o'tiribdi. Bizada fermer ogohlantirmay chiqarib bergan auksionga. Taqir yerda yana shunchalik mevam bor mani necha yil yosh vaqtdan beri shu nadan gatirman man. Boshqa ishlarda etmadim. Shu qurish bog', dehqonchilik bog'. Keyin imonda yana bolani boqib yotman shu ishimni bitta rivojlantiring. Bir imon changlantirma yordam bo'lsin. Xalqqa foydasi bor-ku buni men shu bu vajda. Keyin sen bog'ni bu yerda utib olsalar tenderda, sen buni nerda boqib bilasan? Bu yoshda Men mollarni nega olib boraman, bu bolashlarni nega olib boraman? Buni endi тем более hozir ko'chirib ham bilinmaydi endi buni nechaga. Necha ishching bor? Sendan bir 5-6 ishching bor ha? Menda ishchi ko'p, mavsumiy kelib ishlaydilar. Ayranko'ldan necha birisi kelib ishlaydi. Shularni ro'zgarini ichga Shular ro'zgor. Hop, gap ular ham gaplaydi, kerak bo'lsa kelib aytadilar, men o'ngishibman shu mavsum ishlab shu yo'lda shu ayda deydi. Hech kimni norozi yo'qman shu vaqtgacha. Kelib kerak bo'lsa bu nalladina Samarqand nallaganmiz. Samarqanddan kelib shunda olmalardi. Ayam meva berib boshladi. Bularni Chalishdan kelib nallayamiz, Urganch Chalishdan, Pitomnikdan. Bular 6-7 yildan o'tdi bu. Arg'ılar daşı bundan ham oldingi nallar. 2000 yil 2000 yillik nallarni. 2000 yillik nallar ham bor. Bizlardan so'ramay oldi. Biz shuni ortidan kun ko'rib o'tiribmiz, bola chaqa boqib o'tiribmiz. Shuni ortidan mol hol bizga qatdan botadi bu. Necha jonsizlar? Necha jon ishlaydi bu yerda? 5-6 jon. Ishlaydi, Hava. ishlaydi. Hozir bu yoqlarni ko'rishimizga qaraganda nima narsalar shu yilda ekasin beri? Yilda ekamiz. Kartoshka, piyoz, shu meva, cheva, anday vajlarani sabzavot, gashir, pashir bu yegamiz. Sizni ogohlantirdilarmi shu yerni auksionga qo'yish Yo'q, ogohlantirmadilar. Necha yilgi nalaringiz bu uzumlaringiz? Ko'p yil bo'ldi. Shu bular olganda olganimiz bizlar ham. Yoshlarga berilgan vaqtindami? 45 yilga deb netildi-ku bir vaqt. Demak, 45 mi, 30 mi? shuncha yil shartnoma qilinib qo'ygan bo'lsam, lekin ogohlantirmasdan auksionga qo'yilib, hozir bu yerlar tortib olinyapti deb turibdilar-da. Mening shuncha vaj etib qo'yibmiz. Shular endi tortib olyapti, baribir qattiq botadi axir. Shuncha yugurib yugurib. Taqirlab bergan bilan. Hava. Hammasi ekilgan bu yerlar, ina qarayvering ina. Bu yerlar nima ekib qo'ysiz? Piyoz, kartoshka. Ina hamma vaj bilan hamma yerni oling. Ina bu yerni ham surdirib qo'yibdi. Bu yerni ham surdirib qo'yibdi. Qani bu yerda taqir yer. Yo'q. Bu yerda auksionga chiqadigan yer bormi bu yerda? Ina mana yo'lni ekib qo'yibdi. Ina meva ekib qo'yibdi ina hamma yerda. Yo'lni boshini chiqincha ham Yo'lni boshına chiqasan. Ha, arayandan uzun bog' bor, hamma yerni ko'ring. Gilas, chiya, grusha, 4,5 gektar yer bu. 4,5 gektar yer bu. Nel bor bu yerda. 4000dan ortiq nal bor ekan, 4,5 gektar yer. Yo'q, damilla bu yerda taqir yer bormi auksionga chiqadigan bu yerda. Bu yerda o'zi Mang, taqir yerda o'zi yo'q. Lekin misol uchun odamlar imkoniyati darajasida 1 gektar yerda olsam 5 odam 6 oilasi bilan bu yerda mehnat qilib turibdilardan. Bu ina hozir shu mevalar bor, shu uzumlar. Bir 15 yilgi uzum bu. Bu yana aytaman, Qo'shko'pir bozorini, Xorazm bozorini uzum bilan ham ta'minlaydi bular. Kerak bo'ladigan bo'lsa, eksport qilish ham imkoniyati bordan bu yerda. Misol uchun shu eksportyorlar keladigan bo'lsa, uzumni ko'rib, shunga javob beradiganmi, javob bermaydiganmi, lekin hammasini bir qator qaraydilar. Yana ko'rsangizlar, ayam piyozlar ko'karib ketgan, qovun xoruzlar ekilgan. Bug'doylar ham yana ko'rsangiz odam havas qiladigan, xo'shroy bo'lib ozuqasi ham berilgan. Bular davlatdan bir so'm pul olmaydi bular. O'zini imkoniyati darajasida ishlaydi bular hammasi. Oilasini boqadilar. Oilasini boqadi shundan. Prezidentimiz ham behuda aytib turgan yo'q, odamlarni ish bilan ta'minlaymiz, korxonalar tashkil etamiz, idoralar tashkil etamiz. Odamlar bizlardan rozi bo'lsin deb turibdi. Shuning uchun men o'ylayman, yana aytaman, hokimlarimiz bir to'g'ri xulosa, to'g'ri qaror qabul qiladi bu to'g'rida. Lekin kimidir yig'latib mindatib yerda olsa, hech kim rozi bo'lmaydi bu narsaga. Abdullajon, o'zingiz ham ayting. Buni ikkinchi marta auksionga chiqarish 2004 yilda o'zi 1 million 200 ming so'm olingan. Ya'ni bu yerlar boshidan chiqqan vaqt mevasi bilan Hava, kolxozga qarashli vaqti chiqqandan keyin biza 1 million 200 ming so'm 2004 yilda auksionda o'tib olganmiz 49 yila. Hali 49 yilni bir o'tgan bo'lsa 20 yil o'tgandi. 20 yil o'tgan bo'lishina qaramin, bizlar hech ogohlantirishsiz, hech narsasiz yana auksionga chiqib turibdi. Bir fermer o'tdi dedilar, undan yana lekin bizdan hech kim ruxsat olinmagan. Hozir ham pechatlarimiz bor, shtamplarimiz bor, u firma, nalar, korxonalar umuman tugatilmagan. Hozir ham dokument yurib turibdi. Borsangiz kredit ham beramiz dedilar. Lekin bu yandan tugatilgan dedi. Bir odam tugatilmagan dedi. Lekin shuning bo'lishina qaram yana auksionda turibdi. Hozir bu yerni olsa, masalan, Aryonni bir loti auksionga tushdi. Kamida salkam 600 millionga chiqdi u. Lekin bu yerda ishlab turganlar 600 millionni ishlab topadi. Masalan, 8 odam bo'lsa, har xo'jalikdan 4 odam bo'lsa, 40 dan ortiq odam chet elga chiqmaydi bu yerda. Shu yerda ishlab turibdi. Shu yerda oilasini boqib turibdi. Shu yerdan yeb ichib turibdi. Shu yerdan ortiqchasini sotib turibdi. Masalan, kimdir mashina minib bergan bo'lsa, shu yerning orqasidan. Lekin vaqtida налог to'langan. Vaqtida puli berilgan. Suvni puli, hamma narsasini puli berilgan. Davlatdan qarz. Ava, davlatdan qarzi yo'q. Bir marta kelsam, налог kelib masalan mojaro bo'lmagan bu yerda. Pulini to'lamaydi desam, boshqa umuman muammo gap so'z bo'lmagan. Shu vaqt taq berilgan. Endi vaqti kelib turib, shunday auksionga chiqib turibdi. Bizani masalan yoqdayimiz yo'q. 600 millionni to'lash kerakmi uni, oila boqish kerakmi u pullar? Uni shuning uchun qaytarib berilsa, biz yana дальше налог to'lab ketaveramiz. To'g'ri, qimmatlagan bahoda bo'lsa, qimmatlagan bahoda, lekin 600 million, 700 million to'lab bo'lmaydi. 600 million, 700 millionni to'lab kelgan odam yerga qaraydigan odam bo'lmaydi. Masalan, kimdadir 600-700 million bo'lsa, umuman bog' ishini aralashmaydi. Oila boqish uchun shu qora mehnat etib bitdilar, hamma shuda. Masalan, shuncha odam turibdi, og'amlar turibdi, bu yerdan necha yildan beri, 20, 30, 40 yildan beri ishlab berganlar bor bu yerda. Yarim umrimiz shunga ketgan. Bu yer umuman yer hisob emas edi. Bu yerlarni ochganlar ish odamlarni o'zlari. Bu kolxoz vaqti bu bunni yaxshi yer emas edi. Chayirxona deb Shu yerlar. auksionga qo'ymasdan oldin tuman hokimiyatida birorta odam kelmagan, to'g'rimi? Sizlar bilan suhbat qilish uchun. Hech kim kelmagan, hech kim. Bizlar ham kimlardandir eshitib turibmiz. Hokimiyatga bordik, shunday sizlarning yerlaringiz auksionga qo'yildi. Bizlarga isbotlab beringlar, yana dokument desa, sizlarning hech qanday haq huquqlaringiz yo'q dedi. Lekin bizada печать hamma narsa bor, налог to'langan, boshqa to'langan, mojaro bo'lmagan. Texi bo'lib turibdi, bu yandan ham texi ish bitib turibdi. Bir mas'ullar qarashi kerak-ku, masalan, yo to'lanmagan bo'lsa to'lanmadi deb aytish kerak. Yo foydalanilmay turgan bo'lsa yerdan foydalanilmaydi. Masalan, 4 gektarda 4000 dan ortiq nal bor. Har xil tipdan bor. Kerak bo'lsa ayrim qo'shnilarimiz chet eldan kelib turibdi, Turkiyadan kelib turibdi, boshqa davlatni yaxshi necha so'm bo'lishini qaramang. Chunki qiziqadi yeri. Kelgan odam yerga qiziqmaydi. Shuning uchun iloji boricha o'zlarida qoldirib odamlarni o'zlarida yana налог ini to'lab, suvini boshqasini to'lab, yana shu xalqqa xizmat etishga qaratish kerak. Agar gruz masalan yana bir narsa ek desa, buni ham ekish kerak, ekamiz. Foydalanish kerak. Yo'q, чеснок Чеснок ekadi, ekdesa- eksport etadi, чеснок ekdik. Ammo налог ni vaqtida to'laymiz. Hukumatdan qarzimiz yo'q bizani. Necha so'mdan to'lab o'tib, necha so'mni ayting axir shuni. 4 million so'mdan ana налог dedi, chiqar dedi, 4 milliondan налог berib o'tiribmiz. 10 odam 4 milliondan 40 million so'm to'laymiz. yilina налог beriladi. Balkim lekin biza pulni akitadilar, necha so'mligini aytmaydilar. Ha, tushundim. Pulni akitib turibdilar lekin. Lekin suvni pulini ham akitdilar. Fermer bilan og'zaki. Keladilar, sizlarning dokumentlaringiz yurib turibdi. Keladilar, sizlarning dokumentlaringiz yurib turibdi, bo'ldi, hech qanday yer sanikimi? G'ani. Necha gektar yeri bor uni? Hozir o'zida qolgani 4 gektar, qolganini 11, 12 gektarni chiqarib bergan. O'zini mulkini qoldirgan, qolganini auksionga chiqarib Nima bergan. ekib o'tiribdi u odam? Bu odam shu vam bog', vam ichida chiqmaydi, shu bog'ni arkasidan foydalaniladi. Demak, Lekin o'zi ham shunday non yeb turib shunday turibdi. Shunday turibdi. Iloji yuqoridagilar tez ko'rib chiqib, xulosasina kelish kerak. Nima desangiz, yerlar уже biza kimdir olib ketgan taqdirda ham уже qarab turibdilar nallara. Уже ochib turibdilar, bular yaroqsiz bo'lib qoladi hozir qaralmasa. Masalan, bir mavsum qoldi, kelgan odam qaraymi? Yana boshidan shuncha расход, agar qaytarib berilgan taqdirda ham shuncha расход. Tezroq ko'rib chiqsa, tezroq ekadilar, ekin maydonlarini tezroq foydalanadilar. Yana bu hozir auksionga qo'yildi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biza Qo'shko'pir tumani Yangilik mahallasindamiz. Hozirgi vaqtda bu yerda fuqarolar murojaati shundan iborat. Fuqarolar 11,3 gektar yerni 2004-yilda kolxozga tegishli bo'lgan bog'ni auksion tartibida sotib olinadi. Eng 1 million 400 ming so'm atrofida. Hozirgi vaqtga kelib optimallashtirish davri o'tib bo'lgan, hech kimdan yoki yerni topshirish bo'yicha hech qanday hujjat talab qilingan yo topshirish bo'yicha bir takliflar bildirilmagan. 2025-yil davriga kelib turib, hozirgi vaqtda aprel oyida bu yerlar kontrma kontr ajratilib auksionga chiqarilgan. Auksionga chiqarish tartibida xatoliklar bu yerda o'z davr loyiha tomonidan qilingan xatoliklarning birisi bog'da bo'lib turgan ko'chatlar, ko'p yillik daraxtlar inobatga olinmagan. Bu yerni taqir yer maydon sifatida auksionga chiqarilgan. Hozirgi vaqtda bu yerdagi umumiy mevali daraxtlarni hisob kitob qilib turib olganimizda kamida 2,5 milliard so'mlik daraxtlar mavjud, ko'p yillik daraxtlar. Bularni yechimini topishda hurmatli prokurorimiz Murodxon Musaxonovichdan yordam so'rab qoladilar. Hamda esa bu joyni kelajakda yana shu o'zi qarab o'tirgan shu fermerlarimizmi yo bog'bonlarimiz deymizmi, shularni o'zlarida qolishini taklif bildirib turibdilar. Bu murojaatga viloyat prokurorimiz e'tibor qaratadi degan umiddamiz.